Nima majbur qildi seni TikTokka kirishga? Nimadir majbur qilmasa kerak endi. TikTok ko'rish uchun. Bir umr ersiz o'tasan, bilasanmi? Nimaga? Manta o'zim. Peshonaga yozilgani, peshonaga er yozilgan bo'lsa er, yo'q bo'lsa yo'q. Otang onang bormi? Bor. Nima ish qilishadi? Dadam Rossiyada, ayamlar uyda. Man Samarqanddaman, ayamlar Toshkentda. Uydagilaring yaxshi qarashmagan ekanda senga. Endi bu qizlarni joyi emasda bu efirda o'tirish. Nimaga? Yomonmi? Dadang, ayang urishmadimi kirganing, biladimi ular? Ular kirganingni bilishadi. Biladi. Nima o'shani? Manga xo'ja emas, ular hamma o'zini hayoti bu. ثم أمي لحد آخر. Mana shunday ko'rdinglarmi, hozir yosh поколение qanday? Ota bilan onani bir tiyinga olmaydi.